وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan arab alifbosi darsimizni davom etkazamiz. Biz o'tgan darsda sizlar bilan ha harfini o'tgan edik. Bugun inshaalloh sizlar bilan muallim soni kitob bo'yicha kitobi bilan fa harfini o'rganamiz. Men fa harfidagi so'zlarni doskaga yozib ko'rsataman. Siz azizlar ham qo'lingizga ruchka daftar olishni unutmang. Albatta yozib boring va yozganingizdan so'ng albatta bizga yuboring. Ya'ni ekranda ko'rib turgan elektron pochtasiga albatta yuborishni unutmang. Albatta o'z munosabatimizni bildiramiz. Men demak boshlayman yozishni. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, fa harfi. Fa harfining jumlaning boshida kelishligi fa harfining jumlani boshida kelishligi va fa harfining jumlaning o'rtasida kelishligi va fa harfining jumlaning oxirida kelishligi. Demak, fa harf. Asli fa harf. Bu fa harfi. Demak, harakat qo'yamiz. Fa harfining ustiga bu harakatni qo'ysak, ya'ni fathani, bu a tovushini beradi. Fa harfining ostiga bu alomatni qo'ysak, fi tovushini beradi. Bu domma, ya'ni u tovushini bersak, fu bo'ladi. Ya'ni fa, fi, fu. F. Demak, mening so'zimiz fam. Fa harfini yozamiz. Demak, fa va mim harfini yozdik va unga harakat qo'yamiz. Fa, mim harfi ustida esa sukun. Fam. Fam. Keyingisi fa va nun harflari. Fa harfining ustiga fathani qo'yamiz. Fa. Nun harfiga esa sukun qo'yamiz. Fan. Fan. Va keyingisi kaf va fa harflarini yozdik va bunga harakat qo'yamiz. Kafimiz ustida fatha bor, ka, fa harfini ustida esa sukun bor. Kaf, kaf. Fa harfi va lam va yana ka harfini yozamiz. Demak, harakatini qo'yamiz. Fa harfi ustida fatha bor, lam harfi ustida ham fatha bor va kaf harfimiz ustida esa sukun bor. Demak, falak. Falak. Keyingisi nun harfi va fa harfining o'rtada kelishligi va ro harf. Demak, nun va fa va ro harf va unga harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Na harfi ustida fatha, na. Fa harfi ustida ham fatha, na fa. Ro harfi ustida esa sukun. Nafar, nafar. Keyingisi fa harfi va vav harf va za harf. Ya'ni fa, vav va za harf va bunga harakat
harflar qo'yib birgalikda o'qiymiz. Demak, fa harfimiz fathalik, vav harfimiz sukunlik, ya'ni fau, fau. Va za harfimiz esa dommalik. Fawzu, fawzu. Keyingisi esa fa harf va ha harfining o'rtada kelishligi va mim harf va harakatlarni qo'yib birgalikda o'qiymiz. Fa harfining ustida fatha, ya'ni fa, ha harfining ustida esa sukun, fa, fa va mim harfining ustida esa domma, fahmu, fahmu. Keyingisi fa harf va kaf harf va ro harf. Harakatlarni qo'yamiz. Fa harfimiz kasralik, ya'ni fi. Kaf harfimiz sukunlik, fik. Va ro harfimiz esa dommalik, fikru, fikru. Va keyingisi esa za harf va fa harf va ro harf. Za harfimiz kasralik, zi. Fa harfimiz sukunlik, zif. Ro harfimiz esa dommalik, zifru, zifru, zifru. Ya'ni fa harfi bu lavimizda ostki ichki tarafi, ya'ni bu lavimizda ust taraf va ichki tarafi yuqori tishga tegadi. F, f. Bu albatta bu tajvid darslarida yaxshilab o'tilinadi, mahrajlar bobida. Bizniki harflarni o'qishlik va tanishlik. Demak, keyingisi esa kiflu. Kaf harfini yozamiz. Kaf su'baniya. Kif va lam. Demak, kaf harfimiz kasralik, ki. Fa harfimiz esa sukunlik, kif, kif. Lam harfimiz dommalik, kiflu, kiflu. Keyingisi fa, fa harfi, lam harf va fa harfining o'rtada kelishligi va yana lam harf. Lam harfi kasasi bor. Demak, harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Ya'ni fa, lam, fa, lam. Buni harakat qo'yamiz. Fa harfimiz dommalik, fu, fu. Lam harfimiz esa sukunlik, ful, ful. Demak, keyingi fa harfimiz ham dommalik va keyingi lam harfimiz sukunlik. Ful, ful. Ful, ful. Nun harfini yozamiz, vav harfini yozamiz, fa va ro harfini yozamiz ekan. Nau va ro harf. Demak, nun va fa va nun, vav va fa va ro harflarini yozdik. Nun harfiga fatha qo'yamiz. Na bo'ladi. Vav harfiga esa sukun qo'yamiz. Nau bo'ladi va fa harfiga fatha qo'yamiz. Nau fa. Ro harfiga sukun qo'yamiz. Nau far. Nau far. Bu yozganlarimizni birgalikda o'qiymiz. Keyin men o'chirib yana qolganini yozaman sizlar bilan. Demak, biringiz. Fa. Fi. Fu. Fam, fan, kaf, falak, nafar, fawzu, fahmu,
Fikru, zifru, kiflu, fulful, naufar. Demak, mana shu hozir. Men buni o'chirib qolganini ham yozib olaman. Qolganlarni ham yozamiz. Buni ko'chirib olinglar. Demak, men qolganini yozib ko'rsataman. Demak, naufar va naufal. Nun harfi, nun harfini yozamiz. Va vav harfini yozamiz. Va fa harfini yozamiz va lam harfini yozamiz. Va bunga harakatlarni qo'yamiz. Nun harfimiz fathalik, na. Vav harfimiz sukunlik, nau. Fa harfimiz fathalik, nau fa. Lam harfimiz esa sukunlik. Naufal. Naufal. Keyingisi fa harf. Ha harfining o'rtada kelishligi va mim harf. Fa harfimiz fathalik, fa. Ha harfimiz kasralik, fahi. Ma harfimiz esa fathalik. Fahima, fahima. Ya harf yozamiz. Demak, nunga xuddi shu shakl ustiga bir nuqta qo'ysak nun bo'ladi. Biz nima qilamiz? Xuddi shu shaklda ostiga ikkita chiziq qo'ysak ya harfi bo'ladi. Va bu esa fa harfi. Demak, ya harfini ustiga fatha qo'ysak ya, fa harfini ustiga sukun qo'ysak yaf, ha harfini ustiga fatha qo'ysak yaf ha, mim harfini ustiga domma qo'ysak yafhamu, yafhamu. Bu shu shaklda o'qilinadi. Alif, hamza kasra, fa va ha va mim. Demak, alif va fa va ha mim. Bunga harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Demak, fa harfimiz sukunlik, if. Ha harfimiz fathalik, if ha. Mim harfimiz sukunlik, ifham, ifham. Keyingisini yozamiz. Alif, hamza, kasra, i. Sal kattaroq yozaylik. I va fa harfi, ta harfi, yana ta harf, if, ta va nun harfini yozamiz. Demak, alif, hamza, kasra, i, fa harfini, ta, ta, nun harflarini yozdik. Endi bunga harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Fa harfimiz sukunlik, if, if. Ta harfimiz fathalik, ifta. Ikkinchi ta harfimiz ham fathalik, ifta, ta. Va nun harfimiz esa sukunlik. Iftatan, iftatan. Bunday bo'lib o'qilinadi qo'shilib. Ya harf. Demak, ya harfimiz ustida fatha bo'lsa ya, fa harfimiz ustida sukun bo'lsa yaf, yaf deb o'qilinadi. Ta harfimizda fatha, yafta. Ikkinchi ta harfimizda ostida kasra bor. Yaftati. Nun harfimizda esa domma bor.
yaftatinu, yaftatinu. Kengisi alif, hamza, kasra, i va fa harfi yana, ta harfi, ta harf va kaf, kaf harfimiz bu shaklda. Demak, alif, fa, ta, ka, kaf, ro harflarini yozdik. Harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Fa harfimiz sukunlik. If. Ta harfimiz fathalik. Iftak. Kaf harfimiz fathalik. Iftaka. Ro harfimiz ham fathalik. Iftakaro. Iftakaro. Xuddi shuni kafimizni kaf su'baniya qilib yozsak ham bo'ladi bu shaklda. Chunki Muallim Musoning kitobida bu kafimiz kaf su'baniya qilib yozilgan uzun shaklda. Bu shaklda yozilgan. Demak, fa harfimiz sukunlik. Iftakara. Iftakara. Yaf. Ta. Demak, yaf harakatini qo'yamiz. Ya ustida fatha bor, fa harfimizda sukun bor, yaf ta harfimizda esa fatha bor, yafta kaf harfimizda ostida kasra bor, yaftaki ro harfimizda esa domma bor, yaftakiru. Yaftakiru. Demak, fa harfini so'zlari shu. Demak, men yozganlarimizni birgalikda o'qiymiz. نوفل نوفل فهم فهم يفهم يفهم افهم افهم افتتن افتتن يفتتن يفتتنوا افتكر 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 يفتكروا يفتكروا مانا شو فا حرف بگن درس مز مانا شو فا حرف تن عبارت سيز عزيزلر هم يازشتو اونوت من يازب البته بزگه يول لن انشاء الله تيس كنده arab alifbosini taniysiz va uni o'qiya olasiz va uni yozishda ham ancha o'rganib olasiz degan umiddamiz. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat. Sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.